Ey, dami o'ngir. O'ngir? Voy, o'ngir. O'ngir? Ey, 11da aber gangir. Ey, onang nemga shogird bo'lmay. Ay, biz trend olyapmiz deb o'ylayapman, usta. Va Instagramga yomon qiziqasan, lekin ustaga shogirdga tushgansan. Usta aka, Hey! anaqa mashina bor edi, tuzatish kerak. Ustaxonami o'zi bu? Yo aka, пожарный bal. Ustaxonada ko'rmayapsizmi? Чё-то ustaga o'xshamayapsizlar-da. Iya, nima ustaxonaga o'xshamaydi? Mana masalan, mana shu Matizning eshigiga пылесос ga o'rnatib berganman, qarab turing. Ana o'zi yopib oladi, qali. Mana shu mashinami? Aha, mana. Voy bo, aka, buni ustaga olib borish kerak. I, siz usta emasmisiz? I, men ustaman ha. 2 kunda keyin o'rgatilgan itdek qilib qo'yaman mashinangizni. Aqling kiradimi seni o'zi? Ay, usta? Ha. Mol kerak emasmi? Nima edi endi bu? Qaydan olding? Bilmayman. Balon desam, balondan ingichka. To'rala balon joyidami? Ha. Ha, kerak emas bo'lsa irg'itib yubor. Hormanglar, ustalar. Mashina bitib qoldimi? Iya, mana mashinani egasini qara. 2 kundan keyin desam, kreditga o'xshab bir pasda kelyapti. Ha? E, eshigim qani? Ha, mashinani oldini urib ololmadingiz? Ha, bu eshigingizni olib oldiga yamadim. Ha, naryoqdagi eshigingizni bu tarafga olib o'tib qo'yaman. Nariyog'iga biz bundan latta tortib qo'yamiz. Asabimni buzmasdan, shogird, ayt, bo'lmasa qilmayman. E, ustozimni nimaga asabiga tegasiz, ustoz? Akalar, хотя бы mashinam bugun bitgandir. Ha, yomon mijg'u klient ekan, ey. Bitta ekan mashinangiz. Ana. Ana. Iya, bu meni mashinam emas-u. Ha, mashinangizni odam qila olmadik aka, ichkarida turibdi. Undan ko'ra yangi mashina sovg'a qildik. Shogird, tushuntir. Chery Tiggo 7 Pro. 1,5 turbina. Aha. 147 otkichi. O. 360 kamerasi Ana bor. shunday. Panorama tom. Oh. Сиденья lari isiydi. Zamonaviy. Voy dod! A, yo'g'i. Agar birorta oshna sizga havas qilsa, Chery avtosaloniga boradida, 30% 60% gacha bosh to'lovini qilsa, 36 oyga bo'lib to'lasa bo'ladi. E, undan tashqari mashinaga propan qo'ysanglar, kafolat saqlanib qolinadi. Ana. Usta, birov mashina berordik, egasi kelsa nima deymiz? Bitta cho'chiysan, shuni egasi kelsa menga qarab, "Ustoz" deb qo'y, shunday qarab, o'zim big'illataman. Bo'ldi. Ketdik. Usta, Chery'mi тонировка si bitdimi? Ya'ni keldi. Buncha qo'rqasan, yur. Qani mashina? Usta? Usta. Ha, muncha ustalaysan, erkakmisan, senga gapiryapti, o'zing решать qil hozir. Yasin, 1 kilo kartoshka bilan piyozmidi? Olib boraman hozir, ha? Qani mashina? Aka, anaqa eshigi yo'q Damas borda, shu bo'lmaymi? Adashib ketdim. Ho, nani nani, onang nemga darmay shogird qayerda yuribdi ekan? Shogird, loyda apka. Assalomu alaykum, o'rtoqlar, bugun men Toshkentga yo'lga chiqyapman. Videoni maksimal tarqatib qo'llab-quvvatlaymiz, o'rtoqlar. O, negativ u. Yozma. Ha, shogird, nimani tarqatish kerak? Nima videoni? Buni tarqatib beraymi? Mana uni tarqatgin, loyda qilgin, uyda egasi kelsa, hammamizni qishloqqa tarqatib yuboradi, shogird. Onang nemgira. Usta degan ha deb xishanlavermaydi tilini chiqarib. Birroma rani aytolmaydigan qilib qo'yaman. Usha, o'lchaylik mayada. Ha? Ketdik, qani? Maryam, Mari. Nima kelyapsan, shogird? Onam aytgan, ustani orqasidan yursang kam bo'lmaysan deb. Men tualetga ketyapman, ketdik, ketdik. Shogird, jon shogird. Ya men seni oxirgi ustozing bo'laman. Ha. Ya sen meni oxirgi shogirdim bo'lasan. Zo'r-ku. Ey, ishni qilaylik. Небо над землей, Карибы как уровень, как либо семьей. Shogird. Shogird. Shogird, u shogird. Qani? Hayat şaşırtır hep zaten. Nima qilyapsan, shogird? Trend olyapman. E, trendingga sen uni aber tezroq ishni qilaylik, ya. Nimani so'rayapti endi bu? Qani, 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 bo'l, bo'l, bo'l. Bo'l, bo'l, bo'l. Sizmisiz? E, yaxshimisiz? Rahmat. Hozir kibr bo'lib qolmasin, tushib olaylik. Hop, assalomu alaykum. Hech ko'rinmaysizlar, ey. Hechmisiz? Chatirasiz. A, bitdan beri so'rashyapsan, shogird. 1 metrda shuvoq qilaylik, хотя бы. U qo'lingiz cho'zyapti o'zingiz. Qo'lni so'zsa, so'rama, ishni qilaylik. Ishni qilaylik. Aka, kelishsak kelaverasiz. Sement bor. Kim bular, shogird? Sement sotdim. Qaysi sement sotasan? Manoni. E, jinnimisan, nima birov narsasini sotasan? Yo'qotish kerak dedingiz-ku. E, ishlatib yo'qotish kerak buni, sotib yo'qotami? Bo'lmasa chachib yo'qot. E, ha, shunday demasmi? Nechta qoldi bu yerda? Nechta dedingiz? Bu yerda 50 ta bor edi. Ha. Ana yerda 3 ta bor edi, отход. Ha. 50 ga 3 qo'sh. Nechta bo'lar ekan, ha? 180 tada, ey. Hayat şaşırtır.